Mintaqaning yirik iqtisodiyoti energiyaga boy Qozog'iston ham bosim ostida qoldi va rubl ortidan tenge tezda qadrsizlandi. Qozog'iston Milliy banki urushning birinchi haftasidayoq Qozog'istonning asosiy savdo hamkorlari bo'lgan Rossiyaga qarshi urushning moliyaviy oqibatlari va sanksiyalar sharoitida tenge kursini qo'llab-quvvatlash maqsadida moliyaviy choralarni qo'lladi. Qozog'istonlik iqtisodiy tahlilchi Saparboy Jubayev O'zbekiston va Qozog'iston hukumatlari rubl qadrsizlanishining ta'sirini kamaytirish maqsadida qabul qilinayotgan qarorlarga izoh berib, mahalliy iqtisodiyotlarni nima kutayotgani va nimaga hozir bo'lish zarurligi haqida so'zladi. Rossiya rubli bilan vaziyat qanaqa? Mintaqa moliya bozorlariga rublning qadrsizlanishi qanday ta'sir etyapti? Bizde hazır bir imadide barkararlık vaziyat hasıl buldu. Bir barkararlık. Nimege men bu barkararlık degen sözünü şileti yapman. Çünkü Rusya rubli haberler izbor şu 24. Mart'taki uruştan keyin 24. fevraldan keyin g'arb sanksiyalaridan ta'sirida SWIFT'ni o'chirganlik ta'sirida hammasi emas, bir 5-6 ta 7 ta bankni o'chirgani uchun 1 dollar 120-125 gacha tushib ketgan edi. Bugungi kunda rubl 1 dollar 104-105 1 dollar 104-105 rublda savdolanyapti. Bir ikki kunlarda savdoda 102 gacha tushdi. Hozirgi kundagi Rossiyani iqtisodchilari shu Rossiyani imkoniyati bor. Men hozir uni tushuntiraman qanaqa imkoniyat ekanini. 90 ga ham tushunishi mumkin degan shu mo'ljal aytyapti. Bu degani bugungi kundagi oldingi 77-80 emas, shu 90-95 da barqaror bo'lishi mumkin. Shuni ta'sirida tanga ham bizda 1 dollar 430 tanga edi. Şu 20% tushib 510 ga tushib ketgan edi. 1 dollar 510 tanga. Bugungi kunga kelib 502 gacha, ya'ni 500 ning atrofida barqaror bo'ldi. Bu Qozog'iston uchun normal holat deb aytsak bo'ladi. Bu bo'yicha biz ishlayveramiz. Bizning iqtisodiyotga hech qanaqa katta ta'sir ko'rsatmaydi. Albatta inflyatsiya bo'ladi. Bu Rossiyadagi inflyatsiya bizga ta'sir qiladi. Qo'shni davlatlar bilan savdoda ozgina muammolar bo'ladi. Uni ham qaysi tushuntiraman. Shuning uchun bugungi kundagi bizning iqtisodiyot va moliya, ya'ni monetarlik siyosat barqaror. Rubl bilan bog'liq inflyatsiya darajasi qanday? Rossiya rubli 40% tushdi. Şu sanksiyalar natijasida Qozog'iston tangasi 19-20% tushdi. O'zbek so'mi esa hozirgacha bir 6-8-10% atrofida endi tushdi. Mana shunda bizniki ya'ni 2 barobar kamroq ta'sir qilsa, O'zbekistonga 4 barobar kamroq ta'sir qilyapti. Endi mana bu Qirg'iziston, Tojikistonga endi albatta ular sal ko'proq ta'sir qiladi, bir 15-25-30-35%. Nimaga? Chunki ular ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida. Shuning uchun Rossiya bilan savdo sotdig'i qanaqa desam ekan, ochiq. Shuning uchun Rossiyadagi inflyatsiya shu qalga so'mni, somonini so'm, qirg'izlar so'mini, Tojikiston somonini devalvatsiya bo'lishi bog'liq tangaga o'xshab. O'zbekiston hali tamojni nima deydi, shu bosh nimasi chegaralari bor. Shuning uchun shu 10% ta'sirda. Lekin men sizni aytib qo'yay. O'zbekistonni to'lov balansi degan bir hujjat bor. Ya'ni eksport bilan importni bir-biriga bog'liqligi. Shu minus hali. Shu minusni shu bir tengarimga bir-biriga teng bo'lmaguncha o'zbek so'mi ham o'zini shu sotib olish qobiliyatini tushirish kerak. Bu shu iqtisodni bir buzish yoki bo'lmasam shu kuchi yo'q degan masala emas. Bu barqaror bo'lish uchun shunaqa harakat qilinadi butun jahonda. Xitoy ham qilinadi shunaqa katta davlat. Mana masalan yevroning o'zi shu 2001 yilda kiritgan vaqtda 1 yevro 1,5 dollar edi. Bugungi kunda 1 yevro atiga 1.100 dan 1.1, ya'ni 40% o'sib shu 20 yilda tushdi. Ya'ni yevroni o'z tushayotganda boshqa bizga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlarga umuman tushish bu normal holat desak bo'ladi.
Chayqov bozorida dollarga ehtiyoj oshishi, biznes vakillari, oddiy odamlarning dollar va yevroni sotib olishga intilishi tabiiy hodisa bo'lsa kerak. Albatta. O'zi mana Qozog'istonda men shu necha 2006 yili kelgan bo'lsam O'zbekistondan. Shu yerda O'zbekistonda ham aytardi-ku, endi u yerda xalqi davlat juda katta kuch o'ynardi, hech narsa aytamasdik. Endi aytilardi lekin. Qozog'istonda mana qaytiladi. Agarda pulingiz ko'proq bo'lsa, bir 2 ta 3 ta yetadigan bo'lsa, shuni 3 dan birini o'zingizni shu tangada depozitga qo'ysangiz, yiliga bir 10-15% depozitda foiz beradi. İkinci üçten birini Euro'da, dolar'da saklaylar deyip özleri aytardı. Şu aytardı, biz hem aytardı, iktisatçılar hem aytardı bu monetar siyasetini özü. Çünkü bizde mesela Kazakistan'da milli fond, milli fond, milli bankının, merkezi bankının altın valyuta rezervi var. Hemesi dolar'da. Çünkü dolar bu barkarar. Bu, bütün cahandaki savdanı 60-70% dolar'da. Bütün to'lovlarni 40% dollarda o'tadi. Masalan, yuan, rubllar hozir 1-2%. Shundan tasavvur qilaveringda. O'zbekiston Markaziy banki 17-martdan asosiy foiz stavkasini 14%dan 17%ga ko'targanini e'lon qildi. O'zbekiston va Qozog'iston hukumatlari milliy valyutalarni rubl ortidan qadrsizlanishini oldini olish uchun yana qanday choralarni qabul qilyapti? Qanday usullar mavjud? Так, şu yerde endi men bir yaxshilab tushuntirayman. Mana bu bazaviy stavka deydi, asosiy ko'rsatkich. Asosiy ko'rsatkich, ya'ni moliyalashtirish stavkasi deyiladi. Ya'ni markaziy bankni ikkinchi darajali kommersial banklarga beradigan qarzini foizi. Shu Rossiyada 9% edi, birdaniga 20%ga ko'tardi. Tasavvur qiling, bunga endi juda ko'p iqtisodchilar qarshi chiqyapti. Agarda vaqtingiz bo'lsa tushuntiraman, nimaga masalan Turkiya shu soddara qilib aytaman-da, bu degani shu iqtisodda pul massasini kamaytirishga maqsad ko'rinadi. Milliy valyutadagi pulni massasini kamaytirishga, ya'ni hajmini kamaytirishga. Shunda odamlarning qo'lida, korxonalarning qo'lida pul oz bo'lgandan keyin ular dollar sotib olishga ehtiyoji kamayadi. Uni kamaytirishning eng katta birinchi yo'li shu foiz stavkasini 20%ga qo'ysangiz, masalan siz kecha 10%da uni bankdan olmaysiz pulni. Aytasiz-ya, 20%ga men ishlamayman, shu nima 4 yilda 2 barobar to'laymanmi dedi. Undan ko'ra o'zingizni rezervingizni yo bo'lmasa ozgina vaqtni kutib turasiz-da, shunda qalbi dollarga degan, chet eldan importga degan talab kamayadi. Eng birinchi masala shu. Shuning uchun Qozog'iston ham 9.75%dan 13.5%ga ko'tardi. Rossiya 9'dan 20%ga ko'tardi. O'zbekiston ham kecha eshitdim 14% edi, bir 16%ga ko'tardi. Bu to'g'ri deyapsan. 17 ga chiqdimi? Ha, men 16 deb o'tgan ekanman. 17 juda yaxshi. Bu birinchi. Ikkinchi qalga administrativ degan yo'llari bor. Ya'ni pullarni chetga olib chiqishni tez cheklab qo'yadi. Masalan, sizni hisob kitobingizda, endi siz eksport qilgansiz, katta ko'p dollar bor. Shuni shunaqa endi hozirgi vaziyat shu qiyin bo'lib qolsa, masalan, xalqa Rossiyaning milliarderlari shu milliarder degan so'z endi 100 millionlab dollarni olib chiqib olib ketish kerak, olib chiqib ketish imkoniyati bor edi-da oldin. Shuni hozir to'xtatib qo'ydi. Aytdi, 10 ming dollardan ortiq chiqarmaysan. Faqat kontraktinga kerak bo'lsa to'laysan. Hozir endi umuman SWIFT o'chirilgandan keyin u to'lashni ham imkoniyati bo'lmay qoldi. Shuning uchun Rossiya o'zidagi tak, endi hozir sifralarni aytaman, sal bir ehtiyot bo'linglar. 643 milliard dollar rezerv bor Rossiyani. Shuni 300 dollarini g'arb davlatlari muzlatib qo'ygan. Nariyog'ida qoladi 330mi 340 qoladi. Shundan bir 200 oltinda. Uni sotamaydi. Endi balkim Qozog'istonga, Xitoyga sotishi mumkin. Endi lekin bular ko'p olamaydi. Buni Yevropaga sotish kerak edi. Oltini turadi. 140 milliardini hozir ishlata oladi Rossiya. Bu birinchi. Shu bu administrativ nimalarida shu yerda bir qiziq narsani aytay. Rossiya 16 martda obligatsiyalarni sotgan u Yevropa xalqi London birjasida, New York birjasida amerikaliklar shu obligatsiyani olgan, chunki Rossiyaning obligatsiyalari ko'proq foyda beradi.
Mesela Amerikan obligasyası 0,5-1% verse bunlar 3-4% verirdi de. Çünkü onlar Rusya'nın obligasyasını alıyor. Şu boyunca Rusya 16 Mart'ta 117 milyon karan milyon dolar töreş gerekirdi. Kuponu, prosentini, faizini. Şunda Rusya etti. Ben dedi özümün rezervimge tekmeyim ben. Lekin sizlerde turgan zamarojini 300 milyar dolar var mı? Şunu kısabıya men sizlerge rubli var aman. Rubli de töreyim ben dedi kurs boyunca. Şunaka degen adı Arap davletleri kızık buldu. Rubli'nin keregemez. Bizge paruçeni ruhsat beresem biz özümüzdeki zamarojini 300 milyar boru şundan 117 milyonu geçip olamız dedi. Hayran bulduk. Bu sanksiyonu Rusya'ya karşı işleti yaptı değil. Lekin onun pulunu işletişki gelgen de sanksiyon işlemez yani. Sanksiyon kabul kılıyorken davlatlar ham bu çaralar samarasız ikenini düşünüp durgendir. Çünktürüptü onu, çünktürüptü. Şuna kılıp şu 117 milyon, atıgan milyon, bu bir 60'dan bir pulunu da, 60 bir kebülse, şunu bir pulunu Amerika, Garip devletleri özünü, zamarojini pulda geçip oldu. Ayında buna kadar onda Rusya bemal ol işleyiverişi mümkün. Ertege o karısını, o kamaytadı, geçip oluyorlar, mayli mensilerge ruhsat beremem, paruçeni beremem dedi, bu oldu. Şuna kadar, özü de 140 milyar dolar pulu var, bu içki halga admini punktları var mı? Şuların işleş için keyin mesela şu kaysı bir devletler mesela Kutay yuan bilen işliğimiz deydi. Biz aytamız tangada rubelde işliğimiz deyimiz. Mesela Uzbekistan için mümkün. Yok ben sana fakat dolarda işliğimen dese Rusya şu Uzbekistan'a dolar beredi de Uzbekistan özünün halga tavarlarını Rusya'ya doları satışı mümkün. O az gene fakat işletilerdi. Türkiye şuna kadar değişim mümkün. Şimdi Arap devletleri o yanda neft çıkaradı, o unçalık ona kadar gap aytamaydı. Şu, bu ikinci administratif yollar, yani hakimçilik yollar diyemiz. Üçüncü yolu var, üçüncü yolu var. Bu, nima deydi, monetarlık siyasatını instrumentler deyiladı. Yani halge akşam pul masasını kamaytırış için bankın notasını çıkaradı. Bu obligasiya. Yani Markaziy Bank'ın notasını çıkaradı de, şunu özünün banklarına mecburen satadı. Onu nota yaxşı. Şunda ham onlar da pul kamayadı, onlar korxonalarga kreditini hazırlık beradı. Bu ikinci, üçüncü yolları. Şunaka yollar ko'p. Endi cheklovlar, ya'ni shunaqa monetar siyosat nimalari keyin endi oxirgisi desak bo'ladi, xalqni o'rgata boshlaydi. Aytadi, bu sizlar patriot bo'linglaring, o'zimizning puliga ishlanglar, azgina chidab turinglar, yuguravermanglar obmenni pulga. Shunaqa tashviqat ishlari yuradi. Mana shuning uchun hozir Rossiyaning aholi juda unchalik bir qiynaladi degan narsa emas. To'g'ri, qiyin. Oddiy odamlar orasida Rossiya iqtisodiyoti yaqin orada tiklanadi. Rubl yana o'z o'riniga qaytadi degan gap-so'zlar ham yuribdi. Ammo mutaxassislar Rossiyani yaqin kelajakda qayta tiklanishiga shubha bilan qaramoqda. Shundaymi? Bo'ldi, unaqa narsa bo'lmaydi endi. Hozir Rossiya Silvani bilan Nabiyulinani esingizda bormi? Sal gap bo'ldi, ketadi ubi dedi. Shunaqa bo'lgandan keyin Nabiyulin ham otiga mindi-da, aytdi Putinga, "Men o'zim o'rnimda o'tiraveraman" dedi. Putin aytdi, "Bo'ldi, gap yo'q, o'tiraverasan" dedi. Shuning uchun Nabiyulinni bu men mamnaqa dedim. U Rossiya xalqi nima deydi? Qiynalib yashashga o'rganib qolgan xalqdi. Xalqiga xalqi kapusta bilan non bo'lsa bo'ldi, samogon bo'lsa bo'ldi deya endi xalqni nima qilmaymiz u qiynalib yashashga o'zini shu nima deydi cheklab yashashga o'rganib qolgan xalq. Shuning uchun Nabiyulina ertaga Silvanov ekalasi byudjetini profitsit bilan ishlaydi. Bilasizmi shuni uchut oxirgi 4 yilda Rossiyaning byudjeti faqat profitsit, ya'ni rezervlar ko'payib ketavergan. Yani madde, halkın avukatı kıyım bula diyor, lakin onge kop yardan vermiydi de, halkı pensiyasını çekilip koydu, aylıklarını çekilip koydu. Sarpla mıydı, yaşayı veriler dedi, halkı medvede kuşağın, bu yapa terpiydi dedi, uyum. Çünkü kuşağın, onlar terpet kılay verirdi. Şunun için Rusya'da, yana bir narsa var, men IT şeysinden çıktı, Evropa bir emas. Bir hamas birdenike şu
Birleşmegende hamısı sanksiyaga kirgani yok. Vengriya, Avstriya neutral, hayman biyağından Turciya gazını alı yaptı. Germaniyanın özü ayıtı yaptı. Biz 3-5 yılgeçe Rusya'nın nefti bilen gazsız yaşayamayız. Hamas toxtap qaladı. Hazır nuş toxtadı. Bunu eğer de çekilirsek tamam bolamız deyip 3-5 yılgeçe Rusya'nın nimadan nefti bilen gazını alamız diye yaptı. Onun pulunu beradı yolunu tapıp. Boldu. O'zbekistonda rubl miqdori ko'payishi kutilmoqda. Qozog'iston misolida bizning bozorida ham hisob-kitob rublda o'tishi hech qanday o'zgarishlarga olib kelmaydimi? Endi masalan, bizga nima uchun men shunaqa savol beryapman? Rossiyadan keladigan Qozog'istonning 40% importi, shuning uchun bizga dollar kerak. Masalan, hali Turkiya, Xitoy, Malayziya qo'yib turaylikda, shu 40% uchun Rossiyadan bizga dollar kerak sotib olish uchun. A Rossiya aytib aytsa, menga rubl bersang bo'ldi desa, bizda farqi yo'q. Bizda Qozog'istonda rubl juda katta aylanadi. Endi chegaradosh davlat bo'lgani uchun bizda oldindan ham odamlar juda ko'p shu rubl olishga qanaqa deydi, shu dollar, euro, rubl uchalasi birga yuradi-da. Endi O'zbekistonda to'g'ri sal kamroq rublga. Endi bizning endi muhojirlarimiz hammasi uyiga rubl yuborsa, bizning O'zbekistonda ham shu rubl aylanimga tushadi-da, u dollarning o'rnini bemalol ishlataveradi. Siz masalan, hali korxonalar Rossiyadan og'och, sement, metal, oborudovaniye olish uchun rubl dollarning o'rniga rubl to'laysiz. Farqi yo'q. Endi bu yerda azgina bir gumonsiraydigan narsa bor, mamnaqa. Biz Qozog'iston birdaniga 20%ga tushirib oldik-da, rubl bilan tangani paritetni saqlab qoldik. O'zbekiston shuni qilmadi. Nimagadir shu 1 dollar 11 ming, hozir 11600 bo'ldi. Bu juda xalqi nima deydi? So'mni, o'zbek so'mini kuchli darajasi. Bunaqa qilinadi. Xalqa rubl keladi Rossiyaga. Şu Rossiyanın rublini qalga so'mga aylantirsa, siz ko'proq dollar sotib olasiz Qozog'istondagi dollardan ko'ra. Tushuntira oldimmi? Ya'ni siz dollarni sotib olasiz deb O'zbekistonni oltin valyuta rezervini kamaytirishni shu yo'lga qo'yilmadi nimagadir. Endi bittalari aytdi, bu oligarxlar uchun, u bu dedi. Men o'ylayman, prosta O'zbekiston birdaniga shu Qozog'istonga o'xshab, nima deydi, odamlarni imkoniyatini, odamlarni sotib olish, inflyatsiyani cheklash uchun sekin-sekin yiqilyapti. Lekin mening hisobim bo'yicha 1 dollar 13 ming rubl so'mgacha borish kerak. Davlat monetar siyosati doimo tashqi siyosiy voqealarning ta'siri ostida o'zgarilishi shartmi? Siyosat bu mujassallangan iqtisod deyiladi-yu, balkimdir, lekin men unaqa o'ylamayman. Prosta bizdagi birdaniga tushirib yuborsak inflyatsiya ko'tarilib ketadimi dedi shu monetarlik siyosatni. Chunki men Mamarizani yaxshi bilaman, u juda grammatni bankir, u tushunadi nima qilish kerak ekanini. Rossiyaga qo'llanilayotgan sanksiyalarning Markaziy Osiyo davlatlari iqtisodiyotlariga ham ta'siri sezilmoqdami? Qaysi sohalarda? Tak, buni birinchi ta'siri o'zi bizning milliy valyutalarimizni shuncha bir 20%ga 10%ga tushib ketgani o'zi ta'siri bor. Bir. Ikkinchi, inflyatsiya, ya'ni butun narsalarning baholari, ya'ni Rossiyadan keladigan narsalar, boshqa jahondan keladigan import narsalarini dori-darmak, hammasi eng birinchi odamlarga keragi, oziq-ovqat, buni hammasi inflyatsiya, bu ikkinchi katta ta'siri. Uchinchi, endi uzoq vaqtda ta'sir qiladigani, ertaga Rossiyadan keladigan xalqa oborudovaniye deymiz, kombayn deymiz, shunaqa uzoq vaqtga ishlatiladigan oborudovaniye nima deydi endi, shunaqa narsalarni sotib oladigan bo'lsak, ularni ham bahosi ertaga qimmat keladi-da, ular bugun emas, ertaga, indinga 5 yillik inflyatsiyani bizga ta'sir qiladi. Men bir misol aytayman. Masalan, O'zbekistonda bütün byudjetimiz, bütün shu proyektlarimiz hali so'mda ishlatiladi. Kechagina proyektni organizatsiya bizga shu bir qandaydir zavod nima qanday proyektini so'mda tuzib berdi-da, aytdi. Masalan, bir 10 milliardga so'mga bir zavod quramiz dedi. Endi ming afsuski, uni hozir 20 milliardga ham qura olamizmi, qura olmaymizmi? Masala shunda. Loyihalar buziladi, hamma kontraktlar buziladi. Endi bu yerda bir qiziq narsa bor.
Mən bu Xitay bilan Rossiya yuanda, rublda, keyin ular Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi Qozog'istonga, Qirg'iziston, Tojikiston, Armanistonga rublda kontrakt tuzilik deyapti. Bunga faqat Belarus rozi bo'ldi de, qolgan 3 ta davlatmi, 4 ta davlat rozi bo'lmadi, aytdi dollarda tuzamiz dedi. Tushunyapsizmi? Chunki rublda tuzadigan bo'lsak, biz ertaga yo'qotamiz. Masalan, albatta, biz o'zimizga olgan bo'lamiz. Biz aytyapmiz, yo'q, kechirasiz, bizga dollarda tuzamiz. Shu yerda yana bir qiziq narsa bor endi. O'zbekistondagi ko'p odamlar shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirmaymiz deyapti-yu. Shularni qo'rqinishidagi mamlaqa narsa bor. Endi bu iqtisodchilar biladi. Masalan, Vladivostokka Rossiyaga bir tovar kelsa, Rossiya import qilsa, shundan Qozog'istonning byudjeti 7% pul oladi. Farqi yo'q. Leningradga, Peterburgga keldimi, Moskvaga keldimi, Vladivostokka keldimi, yo bizni haligi Xorgosga keldimi, bizdagi tamojniy iqtisodiy birda shuna hammamiz bo'lishamiz. Yerevanga kelsa ham shunaqa. Shunda bizni ulushimiz bir 7,13% shu dollarda edi. Shunda Rossiya aytdi, endi rublda bersak nima bo'ladi dedi. Biz aytdi, yo kechirasiz, bizga dollarda berasiz. Chunki bizda dollardagi pul o'tkazish bizda man etilmagan. A Rossiya aytyapti, sizlar bizga beramisizlar, a endi u sizlarning ishlaring, biz sizlarga rubl beramiz deyapmiz. Ha, biz sizlarni qiynaganimiz yo'q, nima deydi endi shu Rossiya bilan Belarusiya sanksiyada, ularda dollar yurmaydi. Shuning uchun ularga biz kurs bo'yicha rubl beramiz, ulardan biz aytyapmiz, hurmat qilamiz, hammasi yaxshi, sizlar bilan birgamiz, lekin bizga dollar beringlar deb shu 3 ta davlat, 4 ta davlat shunaqa gap bo'ldi. Bu qiziq endi siyosatu. Yuzaga kelgan vaziyatda puldor odamlarga biznes ahliga, qolaversa biroz mablag' yig'ib qo'ygan oddiy vatandoshlarimizga iqtisodchi sifatida qanday tavsiyalaringiz bor? Tak, men O'zbekistonda yurganimda ham shu maslahatni berardim. Boya ozginasini aytdim-ku, endi Qozog'istonda ham shu maslahatlarni beraman. Masalan, mana bunaqa bir 10 ming dollargacha so'mda mablag'ingiz bo'lsa, hech tashvish qilmang. So'mdami so'mda turaversin, dollardami dollarda turaversin. So'mda tursangiz bankda depozitdan sizga foiz beradi. Bir 10 ming dollargacha tushundingiz-a, uni aylantirib, mening so'mim edi, shuni u qiling deb harakat qilsangiz, undan haligi aylanish komissiyasidan o'zidan yo'qotib qo'yasiz. Agarda 10 ming dollardan 100 ming dollargacha bo'lsa, 3ga bo'lish kerak pulni. Ya'ni 3dan birini yevro ya dollarda, 3dan birini so'mda. Chunki sizga katta foiz beradi haligi banklardan. 3dan biriga bir biznesmi, yo yermi, yo uymi olib qo'yish kerakdi. Keyinroqlarda ularning ham bahosi tushib ketadi. Bilamiz-a, juda ko'p narsa bo'ldi shundan. Agarda shuni bittasini bahosi tushsa, biz mana bu sizdan 3dan biri dollaru, dollar ko'payganda siz xursand bo'lib turasiz, ham bu yerda yaxshi bo'ldi. A dollar tushib ketsa, so'mimdan foiz tushyapti deb shunga xursand bo'lib turasiz. Shu 3ga bo'lish kerakdi. Balkim ko'proq bo'lsa 4ga bo'lish kerak. Endi eng qizig'i 100 ming dollardan ko'proq bo'lsa, onda mendan emas, men u odamdan maslahat so'rashim kerak. Rossiyadagi ishsizlik va og'irlashib borayotgan iqtisodiy ahvol muhojirlarni o'z yurtlariga qaytishga undamoqda. Ammo ko'pchilik ikkilanib turibdi. Migratsiya sohasida nimalarga hozir bo'lish zarur? Endi men shu haligi boshida aytdim, siyosatga uncha aralashgim yo'q. Juda bu bir nima deydi, muhim masala. Lekin bizni shu o'zbekistonlik Rossiyada yurgan muhojirlarimizni hozir ozgina qiynalib yuribdi. Shu yerda bir qizimiz po'moyimi chiqdi-de, aytdi, yo'q dedi, Rossiyadan ketishni hojat yo'q, ozgina qiynalasizlar, lekin baribir shu ishlab o'rganib qolgan bo'lsanglar, shu yerda ishlayveringlar. Ertaga Rossiyaning vaziyati yaxshilanadi. Demadi-yu, shu barqaror bo'ladi dedi. Men ham shuni aytyapman, barqaror bo'ladi. Lekin shu yo'q, shunaqa hozir qiyin bo'lib ketdi deb hammasini tashlab o'zimizga kelib, o'zimizda o'zi vaziyat, bizning Qozog'istonda ham, Markaziy Osiyoda ham vaziyat sal qiyin. Masalan, shu Qirg'iziston, Tojikistonda bunaqa fikrlar yo'q. Ular shu bo'ldi, biz Rossiyada yuribmizmi, Yevroziya iqtisodiy ittifoqida yuribmizmi, shu yuraveramiz deydi. Endi bizning O'zbekistonga ozgina qiyinchiligi bor. Shuni endi men o'ylayapman, bizni rahbarlarimiz hozir shu Rossiya bilan kelishuvlar yurgizib, bir shartnomalar qilib, shu muhojirlarni ahvolini yaxshilashga harakat qilsa yaxshi bo'lardi. Men bor tilagim shu.